Ijara lizing va Yas Avto hamkorligida biz sizga birinchi nigohdanoq yuragingizni zabt etadigan avtomobilni taklif etamiz. Bu oddiy transport vositasi emas, bu Li L7 Ultra. Uni eng qulay shartlarda lizingga rasmiylashtirishingiz mumkin. Premium darajadagi salon, panoramali tom, avtomatik to'xtash tizimi, aqlli optika va 21 dyuymli g'ildiraklar. Li L7 Ultra xuddi kelajakdan kelgandek ko'rinadi, ammo u allaqachon bizning salonda siz uchun tayyor. Uchta displey, premium akustika, ventilyatsiya va massaj funksiyali o'rindiqlar, mukammal shovqinsizlantirish va yumshoq yoritish. Li L7 Ultra bu oddiy qulaylik emas, bu g'ildiraklardagi biznes klassdir. 400 dan ortiq ot kuchi, to'liq yuritma, 0 dan 100 km soatgacha atigi 5,5 soniyada, 1100 kilometrgacha yurish zaxirasi. Li AD intellektual tizimi yo'lni doimiy tahlil qiladi va xavfsizlikni insondan ham yaxshiroq ta'minlaydi. Bu avtomobil omma uchun emas, daraja tanlaydiganlar uchun. Li L7 Ultra bu sizning individualligingizni ko'rsatib beruvchi avtomobil. Li L7 Ultrani foydali shartlar bilan xarid qilmoqchimisiz? Ijara lizing orqali yashirin to'lovlarsiz, shaffof shartlar va tez rasmiylashtirish orqali 4 yil kafolat bilan lizingga oling.